assalomu alaykum hurmatli o'quvchilar biologiyani metodlari haqida gaplashamiz bizda biologiya fanida asosan qo'llaniladigan beshta metod bor birinchi metodimiz bu kuzatish metodi kuzatish metodi eng qadimgi metodlardan bo'lib bu organizmlarning miqdoriy va sifatiy ko'rsatkichlarini ta'riflashda foydalaniladi kuzatish metodida inson sezgi a'zolari yordamida tabiatni ya'ni jonli tabiatni kuzatadi ko'zi quloq hid bilish ya'ni sezgi a'zolari orqali kuzatish orqali tabiatdagi bo'layotgan voqea hodisalarni va organizmlarni o'zgarishlarini o'rganadi bu metod yordamida o'n sakkizinchi asrda o'simliklar va hayvonlar sistematikasiga asos solingan ya'ni karillii tomonidan keng qo'llangan undan tashqari bizning ota bobolarimiz ham bu metod yordamida ko'plab kashfiyotlarga erishgan kuzatish metodining asosiy mohiyati bu tirik tabiatni ya'ni jonli tabiatni hech qanday ta'sirlarsiz to'g'ridan to'g'ri kuzatiladi ya'ni masalan turli xil video yozuv apparatlari ovoz yozish apparatlari orqali biz jonli tabiatni unga ziyon yetkazmagan ularga halal bermagan holatda kuzatamiz masalan mana bu yerda video kamera o'rnatilgan va mana shu video kamera yordamida bir necha kunlab soatlab hatto oy yillab davomida mana shu videokamerada tirik organizmlarni tabiiy muhitdagi o'zgarishlari bo'layotgan voqea hodisalar kuzatiladi taqqoslash metodi nomidan aytib turibdiki bu metod yordamida biologik tuzilmalar tuzilishi funksiyasi tarkibiy qismlarining o'xshashliklari va farqli jihatlari bilan bir biridan taqqoslanadi taqqoslash metodi yordamida hujayra nazariyasi biogenetik qonun irsiy o'zgaruvchanlikning gomolog qatorlar qonunlari kashf qilingan tarixiy metod tarixiy metod bu organizmlarning tarixiy paydo bo'lish jarayonini tarixiy taraqqiyot qonuniyatlarini o'rganadigan metod hisoblanadi bu metod turli davrlarda va eralarda yashagan organizmlar ularning paydo bo'lishi organik olamda ro'y bergan evolyutsion o'zgarishlar bo'layotgan hodisalarni o'rganadi tarixiy metoddan charliz darvin foydalangan holatda evolutsion ta'limotga asos solgan tarixiy metodning paydo bo'lishi biologiyadagi chuqur sifatli o'zgarishlarga sababchi bo'ldi masalan otlarning evolutsiyasi otlar qadimda besh barmoqli yirikligi tulkidek keladigan yirtqich hayvon bo'lgan ular asosan o'rmonlarda yashagan iqlimning o'zgarishi o'rmonlarning qisqarishi natijasida otlarning bo'yining uzunligi oshgan ya'ni oyoqlari uzunlashgan barmoqlar soni kamayib yagona qattiq tuyoqqa aylangan yirtqich hayot kechirishdan o'txo'rlikka o'tgan mana shu otlarning evolyutsiyasi va boshqa ko'plab organizmlar evolyutsiyasi mana shu tarixiy metod yordamida o'rganiladi eksperimental metod yoki bo'lmasa tajriba metodi eksperimental ya'ni tajribalar o'tkazish buning uchun maxsus sharoitda tirik organizmlarning tuzilishi eksperimentlar ya'ni tajribalar yordamida o'rganiladi bu metodning asoschilari sifatida bizning bobomiz abu ali ibn sino bobomiz e'tirof etiladi ya'ni bizning bobomiz ham ko'plab tajribalar eksperimentlar olib borgan bu usul organizmlarni chuqurroq yaxshiroq o'rganishga yordam beradi hozirda bu usulning mohiyati keng oshib bormoqda buning sababi zamonaviy asbob uskunalarning yaratilishi va ularning qo'llanilishi bu usulning ahamiyatini yanada ham oshirmoqda modellashtirish metodi ya'ni nomidan aytib turibdiki bu metod yordamida tirik organizmlar matematik modellar va ifodalar yordamida tiklanadi va bu usulning ahamiyati shundaki bu usul bilan ekosistemalarni yashovchanligi mahsuldorligi baho beriladi masalan ushbu yerda tasvirlangan dinozavr biz dinozavrlarni o'z ko'zimiz bilan ko'rmaganmiz shunchaki ularning suyak qoldiqlariga qarab biz ularning tashqi qiyofasini matematik modullar yordamida qayta tiklaymiz mana shu holat ham modellashtirish metodiga asos bo'ladi demak modellashtirish metodining eng asosiy ahamiyati bu metod yordamida ekosistemalarning yashovchanligi mahsuldorligi va ularning boshqa xususiyatlarining aniqlanishida bo'ladi biologiyaning metodlari haqida yetkazmoqchi bo'lgan qisqacha ma'lumotlarim shulardan iborat edi e'tiboringiz uchun rahmat xayr salomat bo'ling